onasini ketishini bolalar ruhiyatiga qanchalar yomon ta'sir qilish haqida deyarli so'z ochilmaydi. Ota-onalar ko'pincha bolalarni emotsional holatiga emas, balkim iqtisodiy va balkim o'qishlariga ko'proq e'tibor berishadi. Bu holatda bola o'zini aybdor his qilishi mumkinmi? Bolalar ko'p holatlarda men yomon bola bo'lganim uchun ajrashib ketgan bo'lishsa kerak degan xulosaga kelishgan. Qaysi yoshda o'sha tashlab ketilish jarohati og'irroq bo'ladi? Onani ketishi emas, bolaga e'tiborsizlik ko'proq yomon ta'sir qiladi. Ayollikda eng zo'r, eng lazzatli joyi bu ona bo'lish bo'lsa kerak. Onalik bu juda ham muhim vazifa. Biz ishlaganimizda, o'qiganimizda jamiyatga xizmat qilamiz, lekin aslida jamiyatdan ko'ra bola bizning xizmatimizga ko'proq ehtiyojda. Mana shu xizmatda o'zingiznikilarni tanlang degan bo'lardim. Assalomu alaykum. Migrant ayollar haqida ko'p gapiramiz. Pul topish, qiyinchiliklar, qurbonliklar, ammo ularni ortida qolgan bolalar haqida esa deyarli gapirmaymiz. Holbuki har bir migrant ayolni o'z hikoyasi bo'lgani kabi majburiyat, turli sabablar bilan tashlab ketilgan, onasiz ulg'ayayotgan bolalarning ham o'ziga yarasha og'riqli hikoyalari bor. Bu podkast ayblash uchun emas, muhokama qilish uchun emas. Bu podkast ko'rinmayotgan dardni ko'rish, eshitilmayotgan dardni eshitish va ularni tushunish uchun. Biz bugun muhojirlik yo'lini tanlagan ayollarning ortida qolgan bolalar, ularning ruhiyati va bu jarayonning ularning kelajagiga ta'siri va oqibatlari haqida suhbatlashamiz. Bugungi suhbatdoshimiz bolalar psixologi Razaliya Gabdulhakova. Assalomu alaykum Razaliya opa, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Hozir aytib o'tganimdek, migrant ayollarning dardlari, qiyinchiliklari haqida juda ham ko'p gapiramiz, lekin bir jihat bor, ularni bolalari va migratsiya jarayonini, onasini ketishini bolalar ruhiyatiga qanchalar yomon ta'sir qilish haqida deyarli so'z ochilmaydi ommaviy axborot vositalarida. Keling, bugun shu haqida siz bilan gaplashsak. Umuman olganda, juda ko'p bolalar bilan ishlagansiz. Sizni faoliyatingizda mana shu migrant ayollarning farzandlari bilan konsultatsiya o'tganmisiz? Ishlaganmisiz? Migrant ayollarni endi aynan qaysi mamlakatga, qanday ishga ketdi, ularning iqtisodiy sharoitini, farqini ko'rsatadi. Mana shu holat. Meni faoliyatimda migrant ayollarning farzandlari ko'p bo'lmagan, lekin ulg'ayib qolgan farzandlari bilan ishlagan, ya'ni katta bo'lib qolgandan keyingi muammolarini hal qilishda yo'ldosh qilib tanlaganlar bo'lgan. Odatda menimcha aynan hozir iqtisodiy ahvolini yaxshilash uchun harakat qilayotgan ota-onalar ko'pincha bolalarni emotsional holatiga emas, balkim iqtisodiy va balkim o'qishlariga ko'proq e'tibor berishadi. Shuning uchun ham psixologga mana u nimagadir xafadek ko'rinyapti deb olib kelish ehtimoli kamroq. Uni o'rniga mana matematikani, ingliz tilini o'rgan, mana xususiy maktabda o'qi kabi narsalarni ota-onalar iqtisodiy imkoniyati bo'lgan chog'ida ham shu narsani taklif qilishni tanlashadi menimcha. O'zi bizning jamiyatimizda psixologga borish yot narsada baribir, hali ommalashmagan holat. Ayniqsa migratsiya yo'nalishi bo'yicha o'zi aslida pul uchun ishlasa, pul topish uchun, bolasini yaxshiroq yedirish, kiyintirish, ya'ni ba'ziviy ehtiyojlar uchun ishlayotgan oilalar menimcha haqiqatan ham psixologga qanchadir pul to'lab olib borib, uni ruhiyati bilan qiziqishi, shug'ullanishi ozgina qiyinroq masala bo'ladi. Maslow degan odamning piramidasi bor, eshitgan bo'lsangiz kerak. Ana shu piramida bo'yicha ham bilsak bo'ladi, qaysi paytlarda odam uchun nima muhimligini. Odatda agar Maslow piramidasining eng pastki pog'onasi bo'lsa, bu aynan eng asosiy ehtiyojlarni qondirish bilan ovora bo'lgan odamlar bo'ladi va emotsional holatga bu yerda hali beri uncha e'tibor berilmaydi. Balkim ozgina oyoqqa turib, qaysidir darajagacha rivojlangandan keyin bunga ko'proq e'tibor berish boshlanadi. Ularda mana shu onalari tashlab ketgan bolalarni qanday muammolar kuzatiladi shunaqa bolalarda? Aynan bizni mamlakatimizda migrant ayollarni farzandlari o'rganilmagani bilan umuman ilm fanda bu narsa o'rganiladi. Ota-onasidan, ya'ni muhim katta odamidan, unga qarovchi, boquvchisidan uzoqda bo'lgan bolalarning ruhiy holati o'rganiladi va bu ilmiy asoslangan, haligi ko'p kuzatilgan holatlar, o'ziga yarasha isbotlangan oqibatlari bor albatta. Eng avval aytib o'tishim kerakki, onalarni xavotirlantirmoqchi emasman. Ya'ni
bir xil vaziyatni har xil bola har xil kechirishi mumkin. Ya'ni 100% hammada shunaqa bo'ladi degani emas. Bolalarni yoshiga ko'p narsa bog'liq. Ona ketgandan keyin bola kim bilan qolganiga juda ham ko'p narsa bog'liq. Ketgan onani farzandi bilan qanday muloqot qilib turishiga juda ham ko'p narsa bog'liq. Endi asosiy eng ta'sir qiluvchi payt bu 5 yoshgacha bo'lgan payt. Agar 5 yoshgacha bo'lgan davrda bolaga xotirjamlik, mehr, muhabbat berilmasa, unda xavotir juda ham yuqori bo'lishiga bu sabab bo'ladi. Rivojlanishdan orqada qolishi yoki rivojlanib bo'lganda regress bo'lishi, mana shu narsalar kuzatilishi mumkin. Ham psixologik, intellektual orqada qolishi ham mumkin, jismonan ham orqada qolishi mumkin. Masalan, hamma uni tengdoshlari ishtonini qo'llamay qo'ygan paytda bu bolada ishtonini qo'llashi kuzatiladi. Yana boshqa bola ikki xil oqibat bo'lishi mumkin. Yoki boshqa odamlarga yopishib olish juda ham injiqlik bo'lishi mumkin. Kimdir ketib qoladi, yo'q bo'lib qoladi degan xavotir, qo'rquv, yoki aksincha hech kimga yaqin bo'la olmaydi. Ya'ni hech qaysi odamga bog'lanmaydi. Bu narsa emotsional bog'liqlik rishta aynan 3 yoshgacha odatda shakllanadi. Katta odami bilan, bolani katta odami bilan. Bu ona bo'lishi mumkin, ota bo'lishi mumkin yoki ba'zida bu buvisi bo'lishi mumkin. Mana shu davrda bola dunyo qanaqa, odamlar qanaqa, men o'zi qanaqaman, meni yaxshi ko'rishadimi, kerakmanmi, yo'qmi degan savollarga javob topadi. Ana shuning uchun ham shu davrda onasini oldida bo'lishi, bolaga xotirjam hayot, stabil hayotni bera olish juda ham muhim. Onalar ishlashga ketgan paytida esa afsuski buni imkoni bo'lmay qoladi. Ko'p holatlarda. Onasini ketganini bola qanaqa tushunadi? Chunki faoliyatimda bundan oldin bir loyiha ustida ishladim. Shunda ayol 30 kunligida bolasini tashlab ketgan, endi chaqalog'ini tashlab ketgan. Intervyu berdi o'zi. Kunduzi kelinoyisi qaragan, akasini ayoli qaragan, kechki payt opasi qaragan va 7 yoshga kirguncha onam muhojirlikda bo'lgan va yaqinda o'sha tug'ilgan kuniga kelaman deb ketayotganida bola yig'lagan. Meni shunchalik yomon ko'rasizmi deb. Vaholanki bola xususiy bog'chaga borgan, xususiy hozir maktabga chiqadi, iqtisodiy jihatdan yaxshi ta'mirlangan. Ya'ni nima etsa, nima o'yinchoq aytsa, nima xohlasa shu narsa bo'lgan, lekin bola qandaydir og'rigan onasini ketishdan, ya'ni meni shunchalik yomon ko'rasizmi deb yig'lagan. Va shu narsadan kelib chiqib aytmoqchiman, bola qanaqa tushunadi onasini ketganini? Yana bu bolani yoshiga bog'liq. Masalan, misol qilib keltiraman, 3 yoshgacha bolalarni bog'chaga berishga maslahat berilmaydi. Chunki u paytda bola hozir bo'layotgan narsani xulosa qilib boshqacha bo'ladi deb gap tushunishi bilmaydi. Masalan, bog'chaga ona farzandini qoldirib, men qaytib kelaman deganda ham 3 yoshdan kichkina bola buni anglamaydi. Va ona bilan ayrildi, bo'ldi, endi tugadi, hammasi tamom shu bilan, ya'ni men o'zim qoldim, hayotim tugaydi degandek hislarni his qiladi. Aytgancha, yana qiyoslab aytishimiz mumkin. Ana shunaqa chaqaloqlik paytida tashlab ketilgan bolalarning ruhiyatida ham mana shunaqa tushkunlik holati kuzatiladi. Ya'ni ular tashlab ketilgandan keyin kerakmasligi va o'limga tayyorlikdek hissi kuzatiladi. Va aynan bolalar uylarida chaqaloqlarni juda ham yaxshi boqilganda ham, qornilari to'ydirib, yaxshi sharoitlarda olib o'tirilganda ham o'limi yuqori darajada bo'ladi. Chunki bolalar o'zlari bo'ldi, endi hayot tugadi, men hech kimga kerak emasman degandek, haligi xuddi tushkunlikka tushib qolgan odamdek o'zlarini tutishi kuzatiladi. Va demak, bu statistika rost haqiqatdan ham chaqaloq yoshida tashlab ketilgan bolalar odatda dunyodan o'tish ehtimoli ko'proq. Ya'ni tushunmaydi bola, anglamaydi degan paytimizda ham emotsional xotira degan narsa bor va mana shu bolada emotsional shunaqa ta'sir qiladi. Shuning uchun qancha kichkina bo'lsa, shuncha qattiqroq, qiyinroq. Qancha katta bo'lsa, masalan, 5 yoshdan keyin, 3 yoshdan keyin bolaga men ketdaman, lekin qaytib kelaman degan gapni bola anglaydi. Hattoki mana ayrilib yana uchrashuvgacha bo'lgan davrda ham bola xotirjam qola oladida. Hattoki masalan xuddi bog'chani misol qiladigan bo'lsak, agar 1,5 yosh bolani bog'chaga onasi berdi, qoldirib ketdi, kechki payt oldi, bir kun bo'ldi xolos, lekin shu olgunigacha bo'lgan davrda bola juda ham kuchli emotsiyalarni boshidan kechiradi. Ya'ni bo'ldi, tashlab ketildim,
men kerak emasman, mendan voz kechildi, ya'ni qaytib kelmaydi degan qattiq qo'rquv bilan. Endi bolani aynan nimalar o'ylayotganini biz ilmiy anaqa qila olmaymiz, lekin bu o'rganilgan, ularni xulqi, o'zini tutishlaridan kelib chiqqan holatda o'rganilgan shunaqa. Bu holatda bola o'zini aybdor his qilishi mumkinmi? Bolalarda shunaqa tendensiya bor, ya'ni nima bo'lganda ham meni deb bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylashadi. Masalan, men o'zim ajrashib ketgan oilalarni farzandlari bilan gaplashganimda, bolalar ko'p holatlarda men yomon bola bo'lganim uchun ajrashib ketgan bo'lishsa kerak degan xulosaga kelishgan. Ularga hech kim bunaqa deb aytmagan bo'lsa ham, bolalar aybni ko'pincha o'zlaridan qidirishadi. Hattoki ota-onasidan kimdir o'lgan bo'lsa ham, o'lib ketgan chog'ida ham bolalar shunaqa o'zlarini meni deb bo'lgan bo'lsa kerak deb ayblash tendensiyasi bor. Ya'ni o'zidan ayb qidirishadi. Tushunarli. Va savol bermoqchi edim. Allaqachon javob ham berib bo'ldingiz. Qaysi yoshda o'sha tashlab ketilish jarohati og'irroq bo'ladi? Har xil, yana buni qo'shimcha qilib aytishim kerak. Aytganimdek, eng shaxsiyatni shakllanishiga ta'sir qiladigan yosh bu yosh 5 yoshgacha bo'lgan yosh. Undan keyingi davrlarda ham o'ziga yarasha qanaqadir asoratlari ko'rinadi. Misol uchun maktab yoshidagi bolalar, 5 yoshgacha bo'lgan yoshda aytdik, bolada xavotir yuqori bo'ladi, injiq bo'ladi, rivojlanishda orqada qolishi, regress bo'lishi mumkin yoki masalan o'rgan bo'lgan narsasini onasi ketgandan keyin o'rganmay qoladi. Misol, gapirishni ozgina boshlab qolganda, oyisi ketdi va gapirmay qo'ydi. Yoki ishtonini ho'llamaslikni bola boshlaganda, onasi ketdi, yana tunda yoki kunduzi ishtonini ho'llashni boshladi. Mana shuni regress deb aytamiz. Shunaqa bo'lishi mumkin. Maktab yoshida bo'lsa, bu juda ham haligi gapga kiruvchanlik bilan, itoatkorlik bilan ifodalanadi. Buni ham o'ziga yarasha juda yomon taraflari bor. Bola rosa ham itoatkor, o'zini ehtiyojlariga e'tibor bermaydi degani, bolada bullyingga uchrashi, zo'rlanishi ehtimollarini kuchaytiradi. Ba'zida bo'lsa aksincha bunt holatda, hech kimga yo'q, xo'p demaydi, hamma narsaga qarshi, hammani yomon ko'radi, shunaqa agressiya bilan ham ifodalanishi mumkin. Yana bir o'ziga xos davr o'smirlik. O'smirlikda aslida bolaga ota-ona kerak emas. Ya'ni o'smir endi ota-onasi bilan aloqasini ustida ishlamaydi, balkim jamiyatda o'rnini topishga harakat qiladi. Lekin mana shu o'smirlik davri ham yoshligidagi holatlardan, ya'ni yoshligidagi qiyinchiliklarida bolalar o'smir paytida buntlar qilishadi. Misol uchun qanaqa bo'lishi mumkin? Odamlar bilan munosabat qurishda ota-onasi bilan munosabati o'zini aksini topishi mumkin. Masalan, qizlar mana bizni qadriyatlarimiz, madaniyatimizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, sevgiga ehtiyojlari juda ham yuqori bo'ladi. Yoki bolalarni o'zini o'g'il bolalar xohlagan narsasini shunaqa agressiya bilan urib, noto'g'ri jamiyatga mos bo'lmagan jinoyatga o'xshash ishlar bilan o'zini ko'rsatishga harakat qilishi mumkin. Ya'ni o'smirlikda ham hattoki ota-onaga bolani ehtiyoji juda ham yuqori bo'lmagan chog'ida ham bu o'zini aksini topadi. Bolalikdagi jarohatlari har bitta muloqotda, menimcha har bitta inson bilan bo'lgan muloqotda ta'sirini o'tkazaveradi-da. Shunaqa. Va ota-onasiga aynan o'smirlik paytida ko'pincha ota-onasiga alam bo'ladi bolalarda. Agar tashlab ketilgan shunaqa, ya'ni aslida bolani ota-ona men uni tashlab ketdim deb o'ylamaydi. Ona butun mehri bilan bu narsani farzandiga qildi. Farzandim uchun hayotimni fido qildim deb o'ylaydi. Lekin bola tashlab ketilgan his qiladi. Yana bir ajoyib fakt, o'zimni faoliyatimda ham bu narsaga ko'p guvoh bo'lganman. Hattoki ota-ona dunyodan o'tganda ham bolalar dunyodan o'tgan ota-onadan ham xafa bo'lishadi. O'lib qolgani uchun ham. Ularda o'zida tanlov bo'lmagan chog'ida ham bolalar shunaqa anglamagan holida ota-onasidan ham xafa bo'ladi. Ya'ni bu fikrlash davomida o'zini ayblaydi, ularni ayblaydi. Ya'ni ulardan ham xafaliklari hattoki bo'ladi demoqchiman. Shuning uchun agarda ona ishlashga ketgan bo'lsa va bola onasidan xafa bo'layotgan bo'lsa, bu uchraydigan tabiiy hol demoqchiman. Javobingizni aytib o'tdingiz, meni tashlab ketishadi degan xavotir bo'ladi. Ulg'ayganda ham bu xavotir saqlanib qoladimi? Ulg'ayganda buni xulq patrni deb aytamiz, patron поведения.
mana shunaqa odamlar bilan munosabat qurganda ta'sir qilishi mumkin. Masalan, emotsional jihatdan imkoniyati erishib bo'lmaydigan odam bilan munosabat qurishga harakat qilish. Misol uchun, unga qo'pol gapiradigan, oldida bo'lmaydigan odam bilan sevgi, misol uchun munosabatlarini qurishga harakat qilish. Ya'ni shunaqa odamni yoqtirish. Mehribon bo'lgan odammi yo'q, bu juda ham, masalan, qizlarni misol qilib aytadigan bo'lsak, mehribon, oldida uni ehtiyojlarini eshitadigan bo'lsa, yo'q, bu latta deb qaraydi o'g'il bolaga. Aynan uni hurmat qilmaydigan, o'zaro bo'ladigan, e'tibor bermaydigan bo'lsa, u e'tibor bermaydiganni e'tibori uchun juda ham kurashadi. Qarang, hayotida tanlov bo'lganda o'ziga noqulayrog'ini, qiyinrog'ini davom ettirib tanlaydi. Bu qakras shu yoshligidagi ba'zi bir odatlarni davomi deb aytsak bo'ladi. Lekin buni o'zgartirish ham mumkin. Albatta, bu hozir hamma gapirganlarimiz, oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, odamlarning hayotida sinovlarini biri. Bu xulq o'zgartirish har doim mumkin. Albatta oson emas. Buni asta-sekinlik bilan xulqni o'zgartirish degani uzoq vaqt bitta narsaga fokus qilib, shuni yangicha bu haqida qarashlarni, birinchi navbatda, ya'ni kognitiv jihatdan fikrni bu haqida o'zgartirish kerak. Undan keyin xulqni o'zgartirish kerak. Albatta natijaga erishish mumkin, o'zgartirish mumkin. Ya'ni mana shunaqa yoshligida qanday o'sgan bo'lsa ham, bu bolalarda ham tanlov bor. Ulg'aygach, voyaga yetgach, har bir odam o'zini qo'lga olib, o'z ustida ishlab, o'zini yaxshilay oladi. Ya'ni mana ota-onasi bilan o'smadi yoki ota-onasi dunyodan o'tdi, bo'ldi, bu bola uchun hammasi tugadi degani emas. Har bitta odamda tanlov bor, lekin mana shu hayotini, sinovlarini boshlaganda xulosa qilib aytishimiz mumkin ekanki, bu odamni sinovi boshqacharoq yashagan odamni sinovidan ko'ra u uchun qiyinroq, ya'ni ko'proq narsani qilish kerak. Albatta boshqacha odamni ham o'ziga yarasha sinovi bo'ladi, lekin demak qiyinroq narsalardan o'tishi kerak bo'lar ekan. Masalan, mana juftni tanlashni misol qilib aytdik. Buni anglash kerak birinchi navbatda, ya'ni bu odam bilan menga noqulay, u menga qo'pol gapiradi, emotsional yaqinlik bu odam bilan his qilmayman. Demak, bu odam menga to'g'ri emas, mos emas degan xulosani qiladi va asta-sekinlik bilan bu tanlov qilishi odatini o'zgartirishi kerak bo'ladi. Iloji bor demoqchiman. Har bitta odamda ixtiyor o'zida baribir ham. Siz o'tgan safar suhbatimizda aytib o'tdingiz, bolalikda ba'zida shu ota-onalar tashlab ketgan bolalarda shunday jarohatlar bo'ladi. Ulg'aysa ham buni ba'zida davolab bo'lmaydi. Har qanday jarohatni davolasa ham bolalikda qolgan jarohatni davolash juda ham qiyin masala dedingiz. Va hozir mana shu insonlar ulg'ayib, masalan, kim bilandir munosabatga kirib, oila qurganda u oila a'zolarini ham qiynash mumkinmi? Buni ta'siri ularga ham o'tishi mumkinmi? Mumkin. Endi umuman iloji yo'q deb bo'lmaydi. Ya'ni iloji bor, lekin qiyin aytganimdek. Agarda masalan birinchi navbatda agar onasi bilan o'smagan farzand bo'lsa, ona bo'lib o'ziga farzandiga tarbiya berish, mehr berishni ko'rmagan. Biz hamma narsani atrofdagi namunalardan o'rganamiz. Mana 2 yoshli bola qanday qilib ega kesimni bilmasdan o'zbekcha tili chiqdi. Chunki u atrofdagi odamlarga imitatsiya qildi. Atrofdagilarni ovozlarini shunaqa, demak, qarang, bu juda ham murakkab jarayon. Tovush paychalari va hokazolar orqali ovozlarni imitatsiya qilib sekin-sekin gapirishni o'rgandi. Atrofda hech kim aytmagan formulalarni o'z miyasida anglab yetdi. Hamma narsada xuddi shunaqa. Ya'ni xulqda qanday ayol bo'lib o'zini qanday tutadi, farzand bo'lib o'zini qanday tutadi, o'zini onasi bilan misol uchun onani munosabatini ko'rsak, shuni hammasini atrofdan bolalar, odamlar imitatsiya qilib o'rganishadi va shu xulq avtomatik tarzda takrorlanadi toki yangicha xulq o'rganmagunimizcha. Yangicha xulqni har doim xuddi mana yangi tilni o'rgangandek formulalar bilan o'rganishimiz kerak. Ya'ni hali aytganimdek iloji yo'q emas. Bu xuddi yana til bilan misol keltirsak, o'zbek tilini o'rgangan, o'zbek tilida tili chiqqan bola boshqa tilni o'rgana olmaydi deya olmaymiz.
lekin men o'rganish uchun birinchi shu formulalarni ega kelsin, masalan ingliz tili bo'lsa so'zlar yodlaydi birinchi, keyin bu tilni strukturasini o'rganadi, keyin amalda juda ham ko'p qo'llaydi, eshitadi boshqa qo'llayotganlarni va keyin u gapira oladigan bo'ladi. Boshqa xulqlar ham xuddi shunga o'xshash. Demak, fe'l-atvori ham shu dadasini, onasini ko'rib shakllanib boradi-da. Xuddi shunaqa. Vaziyatlarga qanday reaksiya bildirishini ko'rib, qanaqa fikr bildirishini, o'zini qanaqa tutishini ko'rib shakllanib boradi. Masalan, er-xotin munosabatlari ham biz anglamagan holda atrofdan o'rganadigan narsa. Oilada ota va ona o'zini qanday tutganini ko'rib, bolalar katta bo'lgandan keyin, hattoki buni o'ylab, mana kimlardir men onamdek o'zimni tutmayman, men otamdek tutmayman, otamdek turmush o'rtoq tanlamayman deb aytar kimlardir. Lekin shunaqa deb aytmaganlar ham, e'tibor bermaganlar ham hattoki ulg'aygach xuddi mana shu uydagi katta odamlardek o'zlarini tutishni boshlaydi. Chunki mana bu xulqni atrofdan anglamagan holatda sekin-sekin xuddi puzzle qismlari qilib asta-sekinlik bilan yiqqan bo'ladi. Shuning uchun ham mana yoshlikdagi ba'zi bir narsalar ta'sir qiladi. Kecha qaynisinglim keldilarda, turmush o'rtog'im qaysidir vaziyatda o'g'limga bir gap aytishdida, qaynisinglim keyin aytishdi: "Voy aka, dadamni gapini takrorlayapsiz, dadam shunaqadirdi" deyishdi. Keyin kulib olishdi o'zlari ham. Haqiqatdan ham dadam shunaqadirdi. Ya'ni har bitta gaplari ham o'sha vaziyatda aytgan gaplari ham, masalan, tanbehlari ham, maqtovlari ham miyaga yozilib qolar ekanda. O'sha paytda avtomatik tarzda og'zingizdan chiqib ketar ekan. Shunaqa. Ayniqsa stress paytlarida, misol uchun tasavvur qiling, ona farzandini kaltaklab tarbiyaladi. Bu ona endi bo'ldi, men kaltaklamayman degan qaror bergan bo'lsa ham o'ziga, lekin stress paytida avtomatik tarzda avtopilotda ishlashi mumkin. Ya'ni bizni muskullarimizni hamma, ya'ni tanamiz shunaqa o'rganishga, imitatsiya qilishga juda ham usta va avtomatik tarzda bilgan, xuddi bazada qanday ma'lumotlar bo'lsa, shu bazadagi ma'lumotlar chiqib amalda qo'llaniladi va endi albatta ba'zida ko'pincha bizni oilamizda ko'rgan narsalarimiz bo'ladi. Hozir fikrlaringizdan kelib chiqib, podkast boshlanishidan avval hamkasbim bilan ozgina maslahatlashdik-da shu podkast bo'yicha. Ular aytishdi, balki otalarni ham qo'sharmiz, otalarni tashlab ketish haqida ham, otalar ham ko'proq migratsiyada bo'ladi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, bu yil hisobidan 7 million O'zbekiston fuqarolar chetga sayohat uchun va turli maqsadda ishlash uchun chiqib ketgan. Ularda deyarli teng yarmi, 3,5 million adashmasam, ayollar ekanda. Aytishdi, balki erkaklarni ham qo'sharmiz deyishganda aytdim, baribir erkaklardan ko'ra ayollarni hissasi tarbiyada juda ham katta. O'zbekchilikda ham, umuman olganda mana hozir gaplaringizdan ham baribir otadan ko'ra balki ona otalik o'rnini ham bajarishi mumkin, lekin aksariyat hollarda baribir otalar ona kabi bo'la olmaydi-da. Hech kim ona kabi qara olmaydi. Ming dahshat mehribon bo'lganda ham, hamma sharoitlar yaratib berganda ham, buvilar ham, hech qaysi oila a'zolari baribir onani o'rnini, onani mehrini hech narsa bosib bera olmaydi. Shuning uchun majburiyat tufayli otalar ketish mumkin, lekin onalarni maksimal darajada bolalarni sal ulg'aygunicha, mana aytdingiz-ku, jarohatlari kamroq bo'ladigan, o'zini anglaydigan darajada yoshga yetgunicha bolalarning yonida bo'lishlarini xohlayman. Shuning uchun onalarga ko'proq urg'u berdim deb aytdimda va hozir asosiy gap ayollarda bo'lyapti. Keling, hozir migratsiya yo'nalishi bo'yicha gaplashsak. Mana shu migratsiya, bolasini tashlab ketish, qiyinchiliklar ayol ruhiyatiga qanchalik ta'sir qiladi? Shu ayollar farzandi, oilasi uchun harakat qilishadi, lekin bu ham juda ham og'ir tanlov ayollar o'zi uchun ham. Boshqa chet mamlakatda ishlab yurgan paytda, masalan, o'zim ham qayergadir uzoq o'qishganman, qayergadir ketganimda, farzandlarimsiz ketgan paytimda boshqa bolalarni ko'rib yuraklarim ezilgan. Ayriliq 1-2 kunlik bo'lgan chog'ida ham. Ya'ni bu onalar albatta farzandlarini sog'inishadi, aybdorlik hissi ularni qiynaydi. Oila sistemasi deyiladi. Ayol oiladan ketgandan keyin uni oiladagi o'rni yo'q bo'lib qoladi. Hozir aytdingiz-ku, erkak ketganda ham shunaqa aslida. Ya'ni erkak ketgach, oila a'zolari usiz yashashni o'rganishadi. Ona ketgandan keyin ham xuddi shunaqa. Onasiz bu oila usiz tirikchilik qilishni, usiz yashashni o'rganishadi. Bu esa ayollar o'zi uchun ham qiyin. Ya'ni endi seni oilangda o'rni yo'q degandek xulosa. Bu ayol qachondir qaytib kelganida
qiynaladi. Yana sistemaga kirib, yana hammasi avvalgidek bo'lib o'rnini, ya'ni xuddi tasavvur qiling, oilani sistema deganda oila a'zolari bir-biri bilan bog'lanib, xuddi qandaydir tizimni tuzishadi. Bitta odamni ketishi tizimni qaytadan ishlashiga xizmat qiladi. Bitta odamni kelishi ham xuddi shunaqa. Ya'ni onani qaytib kelishi ham yana bitta krizis. Ketishi krizis bo'lgan bo'lsa, qaytib kelishi ham krizis. Ya'ni qaytib kelganda moslashishi va bu sistemaga qayta joylashishi. Onani o'zi uchun ham bu og'ir. Ya'ni kelganingda oila a'zolaringga kerak emasdek o'zingni his qilganingda ular uchun shuncha fidokorliklar qilding, lekin xuddi boring keting degandek gaplar ham eshitilishi mumkin ba'zida balkim. Ya'ni krizis bo'lgandan keyin onani o'zini, men o'zi nimaga yashayapman, nimaga shu fidokorliklarni qildim, chunki bilaman ishlayotgan ayollar juda ham og'ir ishlarni ham qilishadi. O'zlarini ayniqsa mana shunaqa og'ir ishlar ishlayotgan ayollar ham, erkaklar ham men o'zim nima ovqat yedim, yaxshi uxladimmi yoki yo'qmi, o'zimning ehtiyojlarim qonyaptimi, o'zimni ham ruhiy holatim qanaqa degan savolga javob qidirishmaydi. Ular faqat hozircha shuncha qilay, uyimda bu uy qurib olay, ya'ni vaqtinchalik ortga surilgan hayot sindromi deydi. Hozirgi hayotini xuddi hayot emas, bu vaqtinchalik bir davrdek qaraydida, o'zini ehtiyojlarini ham eshitmaydi. Va ko'pincha bu fidokorliklarini oxirisida odatda ta'ma, afsus, minnat keladi. Farzandlariga mana sen uchun shunaqa qildim, sen uchun harakat qildim degan minnatlarni qiladi afsuski. Shu ta'minlab qo'yish mehr o'rnini bosa oladimi? Yo'q. Bu ikkisi ikki xil narsa. Bilasizmi, hozir esimga tushib ketdi, bitta tajriba o'tkazilgan. Maymunni kichkina chaqaloq farzandi tug'ilgan paytida unga ikkita ona yasashgan. Bitta ona temirdan edi, lekin sut bor edi u yerda. Yana bitta ona yumshoq narsalar bilan o'ralgan va u xonada bu maymunchaga boshqa hech narsa yo'q edi. Va haligi bola sutni emib, yumshoq onani bag'rida yotardi lekin. Qarang, bog'lanish ehtiyoji borda kim bilandir, emotsional bog'lanish va ana shu bilan bog'lanyapti va bu tajribada maymun bolasiga stressli holat tashkil qilishgan. Ya'ni shovqin solishni boshlagan, maymuncha qo'rqqan, endi stressli holatda kuzatishgan. Uni boqqan onasiga boradimi yoki mehr bergangami? Maymuncha qayerga borgan deb o'ylaysiz? Yumshog'iga borgan. Ya'ni shunaqa stressli bo'lgan paytda uni boqqanga emas, yumshoq qulaylik bergan, kabi mehr bergan onasini oldiga borgan. Bundan xulosa qilishimiz mumkinki, iqtisodiy ta'minlash emas, emotsional bog'liqlik muhimroq. Ko'proq mehr berishi, chiroyli kiyim-kechaklardan ko'ra, sharoitdan ko'ra, ko'pgina o'yinchoqlardan ko'ra, baribir onasini mehri, onasini yonida bo'lishi muhimroq. Yana bitta narsani ta'kidlashim kerak. Masalan, mana bizni yoshlik paytimizda mustaqillikning ilk davrlari iqtisodiy qiyinchiliklar ko'proq bo'lgan. Shuning uchun biz oyoq kiyimingdan suv o'tmaslikni qadrini bilamiz. Yaxshi kiyim, xohlagan kiyimingni olishingni qadrini bilamiz. Xolodilligingda narsalar turishingni, noning tugab qolmasligini qadrini bilamiz. Chunki biz busizlikni ko'rganmiz. Lekin hozirgi bolalar busizlikni ko'rmagan bola buni qadrini bilmaydi. Shu narsani onalar bilish kerak. Agar siz ishlayotgan bo'lsangiz, mana bu onalarga murojaat, agar siz ishlayotgan bo'lsangiz, farzandlaringizni hammasini ta'minlab qo'ygan bo'lsangiz va u bundan shukr qilmayotgan bo'lsa, hayron bo'lmang. Chunki bu sizlikni ko'rmagan, shukr qila olmaydi. Shuning uchun mehrsizlikdan noliydi, lekin meni qornim to'q, ustim but, zo'r kiyimlar kiyaman, xudoga shukr degan anaqani his qilmaydi odatda bola. Bir yaqinim bilan shunaqa bir suhbat bo'ldi. Bolasini, kichkina farzandini tashlab ishlashga to'g'ri keldi. Keyin nima uchun ishlayapsan? Masalan, iqtisodiy jihatdan imkoniyatlari yetarli. Keyin u aytdi, shu bolam bilan chiqqanimda istagan o'yinchog'ini olib berish uchun. Lekin bolaga ko'proq mehr kerak. O'yinchog'idan ko'ra, ko'chaga chiqqanda ushlagan narsasini olib bergandan ko'ra, ushlagan yemoqchi bo'lgan narsasini yaxshi narsalar yedirib, bir nimadan ko'ra ko'proq yonida bo'lishi muhimroq deb gapirganimda, shu chiqqanda u bola tushunmaydi uni. Onani iqtisodiy holatini tushunmaydi. Bolam kimnidir o'yinchog'iga qarab havas bilan qolishini xohlamayman. Istagan narsasini olishini, istagan narsasini kiyishini, o'ynashini, yeyishini xohlayman. Shuning uchun ishlayapman
degan fikrni berdida. Shuning uchun ham so'radimda, rostdan ham. lekin aynan mana shu narsa bu tarbiyani katta dushmani. Ya'ni bolam xohlagan hamma narsani beray, bolam hech narsani xohlagan narsasi bo'lmay qolmasin, ya'ni hamma nima o'yladi bo'lsin deganda bola hayotini ma'nosini yo'qotib qo'yadi. Bu tarbiya uchun juda ham katta dushman. Bolalar xohlagan narsasiga erishishi ham kerak, erishmasligi ham kerak. Chunki haqiqat shunaqa. Biz hayotimizdagi hamma narsalar bo'lmaydi. Bu tabiiy ravishda ba'zi bir holatlarda pulimiz, imkoniyatimiz, vaqtimiz yetmasligi, ba'zi bir narsani o'yinchog'ini kerak bo'lsa, xato, noto'g'ri ololmasligi kerak yoki olgan o'yinchog'ida sinib qolganidan keyin afsuslanib yig'lashi kerak. Ya'ni mana shu narsa bolada frustratsiyaga chidamlilikni tarbiyalaydi. Bu ona butun umr shunaqa sharoit qilib bera olmaydi, chunki bola kattaygan sari ehtiyojlari kattayadi. Yoshligida o'yinchoq bo'lsa, kattaygandan keyin men Toshkentdan bitta kvartira xohlayman, Moskvadan endi Londondan xohlayman deganda ona albatta qondira olmaydi. Bu ehtiyojlarni keyin siz yaxshi ona emassiz degan narsa gapiriladi. Aytgancha, onalar shu paytda bolani ehtiyojini emas, o'zini ehtiyojini qondirayotgan bo'ladi. Ya'ni o'zini bolaligida qolmay qolgan qanaqadir ehtiyojlarini shu bolaga o'yinchoq olib berishlar orqali qondirishga harakat. Bolamga ham shu narsa kerak deb o'ylaydida. Kerak deb o'ylaydi, lekin bolaga u narsa kerak emas. Bo'lmasligi mumkin. Bo'lmas. Ya'ni odatda kerak bo'lmaydi. Ota-ona o'zi buni hal qilgan bo'ladi. Ya'ni agarda hamma ehtiyojlar qondirilsa, yashashga motivatsiya, rivojlanishga motivatsiya qolmaydi. Shuning uchun ham aynan mana shu niyatda ishlayotgan onalarni ishlashini umuman yoqlamayman. Keyin o'sha paytda aytdimda, baribir mana ko'pchilik ota-onalar aytadi, hech kimdan bolam kam bo'lmasin. Hech kimdan kam kiymasin, yemasin, ichmasin, hammadan ortiq bo'lsin deyshadi, lekin aslida olganda baribir har qanday holatda baribir kimdandir kam bo'ladi-da. Qobiliyat jihatdan, pul jihatdan baribir hammadan mukammal qilib qo'ya olmaysiz. Atrofingizdagi sizdan zo'rdan zo'r chiqadi deydi-ku. Kim sizdanda iqtisodiy jihatdan nimaroq bo'ladi, qancha ko'p ishlasangiz ham balki unaqa pul topa olmasligingiz mumkin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hech kimdan bolam kam bo'lmasin deydi, lekin aslida baribir kam bo'ladi. Kimdandir kam bo'ladi, kimdandir ko'p bo'ladi, baribir. Keyin aytsam, baribir bola buni tushunmaydi. Tushunguniga qadar men shu narsalarni ta'minlab berishim kerak, qilib berishim kerak degan fikrda aytdim. Mayli, endi uni tanlovi, uni hayot tanlagan yo'li, shuning uchun baribir ichimda bor narsani aytdim va shu bilan shunaqa nima deydi, chekindim. Suhbatga qaytsak, mana ona mana mehrini masofadan berish mumkinmi? Mumkin. Aslida umuman onani ketishi emas, bolaga e'tiborsizlik ko'proq yomon ta'sir qiladi. Shuning uchun ota ham, ona ham uzoqda bo'lishdan qat'iy nazar bola bilan shunaqa emotsional munosabatlarni hozirgi paytda internet, telefon, video qo'ng'iroqlar orqali ushlab turishi mumkin. Ya'ni ketdi degani bo'ldi. Keyingi yilda ko'rishguncha bolajonim bo'lmasligi kerak demoqchiman. Demak, mehroq masofa orqali mehrini his qildirib turish mumkin. Shunday. Agar mana hozir aytib o'tdingiz, ayol ketishga majbur bo'lsa, hech ham boshqa chorasi bo'lmasa, qanaqa xatolarni qilmaslik kerak ayollar? Onalar. Demak, onalar nima qilishi kerak? Eng bolaga yaxshiroq bo'lish uchun birinchi navbatda o'zi ketgandan keyin bolaga stabillikni ta'minlash kerak. Emotsional jihatdan stabil bo'lgan bitta odam qarash kerak. Mana bitta misol keltirdingiz, u ertalabda bitta odam qaragan, kechki paytda bitta odam qaragan. Mana shunaqa o'zgarishlar ayniqsa 5 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun yaxshi emas. Onasi bo'lmasa ham buvisi yoki otasi bitta odam doimiy stabil ravishda o'zgarmagan holatda turgani bolani ruhiy holati uchun yaxshiroq. U xotirjamroq, yaxshiroq yashaydi. Yoki kun tartibi ham xuddi shunaqa stabil bo'lishi kerak. Ya'ni bir xillikni ta'minlash kerak. Va yana aytganimdek, shu bolaga qaraydigan katta odam emotsional jihatdan stabil bo'lsin. O'zini hislarini tushunsin, vazifasini, nima maqsadda hozir bola unga qoldirilganini tushunsin. Onani o'zi ham shu qoldirib ketgan odam bilan munosabatlarini yaxshi qilishga harakat qilish kerak. Misol uchun, o'zini onasiga yoki qaynonasiga tashlab ketsa, agar ularni onani va qaynonani munosabati yomon bo'lsa, bolani o'rtada qurol qilib o'ynashadi. Ya'ni bola uchun shunchaki onasidan ayriliqdan ham tashqari og'irroq yana boshqa muammolar bo'ladi. Ya'ni buvisi onasini yomonlaydi, bola kim tarafiga o'tishi bilmasdan qiynaladi. Mana o'zimiz
namunalarda ko'rganmiz. Otasi yoki onasi chet elga ishlagani ketgan, biri bolalar bilan qolgan va bolalarni urib videoga olib, narigi otasi yoki onasini emotsional jihatdan ta'sirlantirishga harakat qilishyapti. Mana shu demak ikkita katta odamni kelishib olmaganiga bitta juda ham katta namuna. Demak, kimga farzandini tashlab ketgan bo'lsa, u odam bilan juda ham yaxshi munosabatda bo'lish kerak. Hozir qarindoshlar haqida ham gapirib o'tdingiz. Mana shu paytda qarindoshlar, ota qanday rol o'ynashi kerak? Qanday yordam berish kerak? Mana shu asosiy inson ota ham bo'lishi ham mumkin. Ya'ni biz hozir onalarga hamma mas'uliyatni yuklab, xuddi ota chetda qoldirdik. Otani ham o'zini roli bor. Ota bolaga xotirjamlik beradigan 5 yoshgacha, 3 yoshgacha ona eng muhim inson bo'lsa bolaning hayotida. Undan keyin otani ham muhimligi yildan yilga o'sib boradi. Masalan, o'smir yoshida otalik onalikdan ham muhimroq bo'lishi mumkin bola uchun. Ayniqsa o'g'il bolaga. O'g'il bola uchun juda ham muhim. Demak, ota ham mana shu stabillik, bolani ehtiyojini qondirish, ehtiyoji deganda men faqatgina iqtisodiy qornini to'ydirish nazarda tutmayapman. Aslida biz bolalarimizni katta qilishimizdan asosiy maqsadimiz bor. Biz bolani har xil emotsiyasini tushunish, jamiyat ichida o'zini tutish, qiyinchiliklarga har xil frustratsiyaga chidamliligini o'rgatib, stress vaziyatlarda o'zini qanday tutishini o'rgatib, katta hayotga ta'minlashimiz kerak. Demak, bola bilan qolgan hamma qarindoshlar birgalikda mana shu maqsadda harakat qilish kerak. Ya'ni hozir yig'lamasin, telefon ber, yig'lamasin, xohlaganini ber, yig'lamasa bo'ldi deb qaramaslik kerak. Va mana bizda yana anaqa bor, munosabat bor, yoki shu ota-onasidan ayrilgan bolalarga bechora deb qaraladi. O'zi ham o'zini bechora his qilish boshlaydi va butun umr shunaqa bechoraman deb o'ylab yashaydi. Ya'ni uni ehtiyojlarini qondirishga ko'proq e'tibor berish kerak demoqchiman. Ehtiyojlari ana shu katta odam bo'lish uchun shu bolaga nima qobiliyatlar o'rganish kerak, nimalar kerak. Mana shu narsani tushunib birgalikda harakat qilsa juda ham samarador bo'ladi. Tushunarli. Agar mana so'nggi savolim, agar bizni migrant ayollar eshitib turgan bo'lsa, ularga nimalar degan bo'lardingiz? Ona sifatida, bolalar psixologi sifatida va siz bilan yaqindan tanishmiz, turli bir hayotni sinovlaridan o'tgan bir ayol sifatida qanday tavsiyalar aytgan bo'lardingiz, nimalar degan bo'lardingiz? Eng asosiy yetkazmoqchi bo'lgan gapim bu onalik sizni hayotingizdagi eng chiroyli davringiz. Farzandingizni oldida bo'lasizmi yoki uzoqda bo'lasizmi, farqi yo'q. Bu davrdan rohatlaning, mazza qiling. Farzandingiz bilan gaplashib, unga borligingizni his qildirib, o'zingiz ham uni borligini his qilib, mazza qiling va mana shu davrda qo'ldan boy berib qo'ymang. Eng asosiy aytmoqchi bo'lgan gapim shu. Onani o'ziga ham bizni bolalarimiz ishtonini qo'llab, qorni och bo'lib yig'lab, bizni tinch qo'ymasdan, uxlamasdan qiynagani bilan bizga juda ham ko'p baxt beradi. Onasiz tushunasiz, unga qaraganingizda, uni quchoqlaganingizda, uni har xil harakatlarini ko'rganingizda, yutuqlarini ko'rganingizda juda ham yuqori darajada baxt his qilasiz. Va onalarni o'zlari ham shu narsani ko'rmasa, o'zlari ham hayotini boy berayotgan bo'ladi. Mana shuni onlayn yoki offlayn tarzda albatta qo'ldan boy bermasliklarini maslahat bergan bo'lardim. Ya'ni onalik lazzatini his qilib yashashini. Ona bo'ldi, bola oldidami yoki yo'qmi, ular bilan muloqot qilib, shunaqa bu lazzatni qo'ldan boy bermaslikni maslahat beraman. Qo'shimcha qilmoqchiman, haqiqatan ham menimcha ayollikda eng zo'r, eng lazzatli joyi bu ona bo'lish bo'lsa kerak. Bolangiz emizganingizda, bag'ringizda uxlaganida, hidlaganingizda, ayol bo'lib tug'ilganingizga, ayol bo'lib yashayotganingizga shukrlar qilasizda. Juda ham ichingizda boshqacha bir rohat his qilasizda. Menimcha bu hech qaysi narsada, hech qaysi muvaffaqiyatda, hech qaysi to'kin sochinlikda bu narsa his qilinmaydi. Eng qimmat kiyimlar, eng qimmat ovqatlar, eng zo'r sharoit bu narsani bera olmaydi. Va yana bitta eslatma, bu davr vaqtinchalik. Biz farzandlarimizni hayotida vaqtinchalik mehmonmiz. Farzandlarimizni hayotida mana o'smirlikdan keyin men onalikni ko'zi keldi deb hazillashaman. Biz farzandlarimizga kerak bo'lmaymiz. Mana shunaqa yoshligida mazza qilib oling.
u uylanib o'zini hayotini qurishni boshlaganida sizni uni hayotidagi ahamiyatingiz kamayib boradi. Endi mana siz o'zingiz uchun yashashingiz kerak bo'ladi uni u yog'iga. Shuning uchun ham mana shu kichkina bo'lgan davrda qo'ldan boy bermasliklarini maslahat bergan bo'lardim. Shu davrdan maza qilib birgalikda yashab o'tishlarini, o'zlari uchun ham, farzandlari uchun ham. Razila opa, yana bitta narsa qo'shimcha qilmoqchiman. Chet elda yashab keldim. Bizni Koreyada 3 oylikdan bolalarni bog'chaga olishadi-da. Va shunaqa blogerlarda ba'zi tanishlarimda kuzatdim, 3 oyligidan farzandini bergan bog'chaga. Chunki meni karyeram degan, meni rivojlanishim kerak, men o'sishim kerak, men ilm olishim kerak, men o'zimda qobiliyatlarimni ko'rsatishim kerak. Ya'ni uyda qolib qolmasligim kerak. Uyda qolsam asabiylashib qolaman, uyda qolsam o'sha orzularimga yetisha olmayman, meni maqsadlarim bor, orzularim bor deb bolani bog'chaga berishga to'g'ri kelgan va men hech kimni muhokama qilmoqchi emasman. Hammani o'zini tanlovi bor, bizga ma'lum bo'lmagan og'riqlari bor, sabablari bor, lekin men aytaman, hech bo'lmasa 1 yoshgacha, 2 yoshgacha bolaga o'zlari qarashligini, agar orzular muhim bo'lsa, muvaffaqiyat, shunaqa iqtisodiy qandaydir agar o'ta qattiq iqtisodiy yetishmovchilik bo'lmasa deymanda, cheklab turishini, hozir aytganingizdek onalik vaqtincha cheklab turishini, chunki agar orzular, muvaffaqiyatlar muhim bo'lsa, farzand ko'rishi sal chetga surib turish kerak-da. Baribir onalik fidoyilik, qaysidir vaziyatlarda kasal bo'lganingizda ham turib qarashingizga to'g'ri keladi. Ya'ni sizdan ko'ra, boshqa insonlardan ko'ra eng muhtoj, hattoki turmush o'rtog'ingizdan ko'ra eng muhtojroq kishi farzandingiz bo'ladi-da. Agar u farzand ona o'zini orzulari uchun ketsa, ota o'zini orzulari uchun ketsa, men hozir podkastimiz orqali nafaqat endi bular bu ayollar iqtisodiy jihatdan, ya'ni majburlikdan bolasini boqish uchun, ya'ni ba'zi ehtiyojlarni ta'minlash uchun ketgan, lekin shunday bir ayollar bilan ham suhbatlashib qolib, o'qish uchun farzandlarini tashlab ketgan. Yo'q, men o'qishim kerak. Chet elga o'qish uchun bir necha yilga farzandlarini tashlab ketishgan. Chaqaloqlarini tashlab ketishgan. Men o'qishim kerak. Menda bunaqa imkoniyat doim kelmaydi va shu narsalarga ham o'zingizni bir psixolog sifatida fikringizni bildirsangiz. Agar mamlakatga iqtisodiy foyda keltirish haqida gapiradigan bo'lsak, onani jamiyatda chiqib ishlaganidan ko'ra 3 yoshgacha bolasiga qarab o'tirgani jamiyat uchun iqtisodiy jihatdan foydaliroq. Bilasizmi nimaga? Chunki mana shu bola emotsional stabilroq bo'ladi, stressga chidamliroq bo'ladi, ya'ni yaxshiroq ishlaydi kelajakda, jinoyatchilik darajasi ham pastroq bo'ladi o'z-o'zidan. Agarda masalan bir ona ishladi va farzandi keyin katta bo'lganda qanaqadir jinoyatchi bo'ldi, uni qamoqda saqlash ham davlat uchun ham iqtisodiy jihatdan qimmatroq tushadi demoqchiman. Ya'ni iqtisodiy jamiyatga, odamlarga foyda keltiraman degan gap ko'pincha bu bahonalardan bittasi bo'ladi. Va ko'pincha mana bog'cha haqida gapirganimda ham mana Amerikada bunaqa, Koreyada bunaqa deb hamma aytadi. Mamlakatlarning iqtisodiy ahvolidan kelib chiqqan holatda ularni madaniyati boshqacharoq, sharoiti boshqacharoq, ayol dekretda o'tirishga shunchaki imkoniyati yo'q. Bizda hozircha shunaqa kollektivistik madaniyatmiz, ya'ni birgalashib yashaymiz. Kimdir ishlamaganida boshqa odam uni o'rnini bosadi. U yerda bo'lsa ayol yolg'iz, hech kim yo'q. Bolasini qoldirib ham ketolmaydi birovga, ya'ni qarab turadigan odam ham yo'q, chunki boshqalar ham ishda hammasi. Shuning uchun madaniy jihatdan, iqtisodiy jihatdan bizda farqlarimiz bor va qiyoslamasliklarini iltimos qilgan bo'lardim. Va demak, shunaqa sabr, onalik bu juda ham muhim vazifa. Bizni hayotimizdagi eng muhim xizmat bu. Biz ishlaganimizda, o'qiganimizda jamiyatga xizmat qilamiz, lekin aslida jamiyatdan ko'ra bola bizni xizmatimizga ko'proq ehtiyojda. Bola ko'proq muhtoj. Shuning uchun ham onalarga aytgan bo'lardim, jamiyatga xizmat qilasizmi, oilada farzandlaringizga xizmat qilasizmi, ikkalasi ham bir xil xizmat. Ya'ni baribir kim uchundir ishlayapsiz. Bu holatda ham rivojlanish deb atalsa ham, hattoki bu rivojlanish, bu esa bolaga qarash, orqada qolish deb atalgan bo'lsa ham, lekin aslida ikkalasi ham xizmat. Mana shu xizmatda o'zingiznikilarni tanlang degan bo'lardim.
Avvalo. Yana bitta narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Agarda siz shunaqa taqdir taqozosi bilan chet elda ishlashingizga, farzandlaringizni qoldirishga majbur bo'lgan bo'lsangiz, onlayn tarzda farzandlaringiz bilan yaqin munosabatlar qurishga harakat qiling. Ular bilan har kuni gaplashish oddiy gaplarga o'xshagani bilan, lekin asta-sekinlik bilan sizlarni yaqinlashtiradi. Farzandingiz qiyin paytlarida, qiyin kunlarida sizga suyana oladi. Sizga o'zini dardlarini ayta oladi. Shuning uchun har kuni gaplashish, video orqali gaplashish, oddiy narsalarni nima yedi, maktabda nima qildi, shunaqa narsalarni bir-biriga aytib berish orqali. Ya'ni siz faqatgina xuddi detektivdek savol beruvchi bo'lib qolmang. Siz o'zingiz ham o'zingiz hayotingizni gapiring, u ham o'zini hayotini gapirsin. Mana shu yaqinlik rishtani saqlab turishga harakat qiling. Siz juda ham kuchli ayolsiz, siz hammasini uddalaysiz, sizga ishonaman. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. O'ylaymanki, muhojir ayollarimiz uchun foydali suhbat bo'ldi deb umid qilaman. Suhbatimiz orqali muhojir ayollarni muhokama qilmoqchi, ayblamoqchi yoki ularga aql o'rgatmoqchi emasmiz. Biz faqat mana shu ayriliqni bolalarga ta'siri, oqibatlarini ko'rsatib bermoqchi bo'ldik xolos. Xulosa qilish va qaror esa o'zingizdan. Salomat bo'ling.